Manzildan bildingiz, Oximoboyev ko'chasidamiz. Bu yerda Go'zal Pressga yetmasdan, shuni chap qo'lda joylashgan Novostroyka domimizning 6-qavatdan liftlari ham o'ta krutoy bo'lgan mana shu kvartiramiz sotuvga qo'yildi. Ushbu kvartiramiz 68 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Hozir sizga to'liq obzorini ko'rsatib beraman. Video oxirida narxi ham albatta. Eshikdan kirganimizda mana shunaqangi kattakon o'zini prixoshka mebellari ham bor. Kiyimlaringizni ilish uchun ham, qish kiyimdan saqlash uchun ham mos keladi. O'zlari uchun mo'ljallab chiroyli qilib yasattirishgan ekan. Eshiklari ham xuddi shunga moslangan. Bu yerda esa kattakon sanuzulimizni ko'rishingiz mumkin. Sharoitlari juda ham yaxshi. Kafelni ham chiroyli qilib terib qo'yishibdi. Endi esa uyimizning oshxonasiga o'tamiz. Oshxonamizga kirganingizda xolodilnigimizni rangi bilan bir xil bo'lgan mana shunaqangi oshxona mebelini ko'rishingiz mumkin. LG kir yuvish mashinasi ham bor, ovqatlanish uchun alohida o'zini mo'ljallangan qismi ham mavjud ekan. Oshxonamizdan barcha sharoitlarga ega, uyimiz to'liq to'pli pol qilingan. Qo'shimchasiga har bir xona uchun radiatorga joy ham qoldirib ketishgan ekan. Bu esa kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, Samsung o'zining televizori, yotoqxona mebellari va LG konditsionerga ham ega. Xonadonimiz tayyor kirib yashaydigan holatda. Notariusga borib nomingizga o'tkazib berishadi. Bu esa kattakon mehmonxona, chiroyli emulsiya bilan bo'yab qo'yilibdi. Ranglari bir-biriga mutanosib bo'lib turibdi. Bu yerda ham alohida konditsionerimiz mavjud va alohida yumshoq mebellari ham bor. Balkoni ham juda yoqdi menga. Bu tomon Oximoboyev, bu tomon Go'zal tomonga chiqib ketayotganlarni tomosha qilishingiz mumkin. Kommunal tarmoqlarda muammo bo'lmagan ushbu kvartiramizning narxiga keladigan bo'lsak, $57,000 barakasiga ozgina o'tadigan joyi bor, o'ziga yaqinroq narx qo'yildi. Pastdagilar telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib shu kvartirani sotib olishingiz mumkin.